Toshkent viloyati Angren shahar mol bozoridamiz. Hafta kuniga payshanba, 6-avgust. Bugun narx-navolar chiqaramiz. Birinchi mayda mol qatorini olamiz har doimgidek. Bugun narxlar chiqarishni boshlaymiz. Qo'chqor qancha ekan? 15 million so'rayapti. 15 million so'rayapti ekan qo'chqorga. 15 million so'ralyapti ekan. Aka, siz qancha so'rayapsiz qo'chqoringizga? 13 kami bor deyaptilar. Sal maydalarini ham ko'ramiz hozir. Qancha ekan bu qo'chqorlar? 9 dan? Suv qancha qildi bozor? Ikkalasini ham, ikkalasini 13 million qilyapti ekan akalar. Mana 22 deb ketish kerakmi aka? Bog'lash molni pardasini. Ha, taka. Pul bo'lganda oling, Botir aka, mana 2 million. Bor baraka, o Bering, Botir. bering, kelganda akam bering. O'zi qarindoshingiz. Takani 2 million savdosi bo'lyapti. Aka, aka bering. 2 million so'm savdosi bo'lyapti. Echki nima qildi? Echkini bozor qildimi? Qo'zilar nechi puldan? Egasi yo'q hali. 1 million 800 dan ekan. Mana mayda qo'zilar. Erkak urg'ochi aralash bo'lsa kerak bu yoq. Ko'raverasizlar. Bari urg'ochi ekan. Arzonmi, qimmatmi kommentariyada fikrlaringni bildiringlar. Qo'zilar, echkilar qancha ekan? Qaysinga? Echki, o'ris echkida. Bola ena bolagami yo o'zigami? O'ziga 4 million so'rayapti. Bularchi? Bu ham 4 million. Bu ham 4 milliondan ekan. Amma qo'chqor 5 million. Mana qo'chqor 5 million ekan. Qimmatmi, arzonmi? Kommentariyada fikrlaringni bildirib ketinglar akalar. Semiz echkilar qanchadan ekan? 3 milliondan ekan. O'lla mana bozorda odam ko'p. Nima desalaring, savdo jarayoni. Mana qo'zilar ko'ramiz. Qo'zilar qanchadan ekan aka? 3,5 milliondan. Urg'ochimi, erkakmi? 4 ta urg'ochisi bor, bitta qo'chqor. Bitta qo'chqor, 4 ta urg'ochi ekan. Bir qo'rani mol. Mana qo'ylar narxini ko'ramiz. Sifatli qo'ylar. Katta-katta qo'ylar ekan. Qo'ylar qanchadan ekan? Qo'ylar qanchadan? 8 million 200 dan ekan qo'ylar. 8 million 200 dan. Egasi bormi? Nomerini aytsangiz. Savdosi bo'lyaptimi? Katta-katta qo'ylar ekan. Soliqlarni ko'rish mumkin. Hammasi qavshan. Aka, taka nechi pul? Taka. 8 million so'ralyapti ekan. Takani kattasi zotga. Nima deysizlar? 8 million. Chiroyli ham ekanda. O'ptaligini olinglar. Mana qo'ylar. Qo'ylar nechi puldan ekan? 7 milliondan ekan qo'ylar. 7 milliondan qo'ylar. Qo'zilar qanchadan ekan? Qo'zlar 4,5. 4,5 dan. Bormi yana nomer aytamizmi YouTube'ga? Ayting. 70lik. 117 117 1146. 1146. Telefon qilaverasizlar, akamizda bor ekan qo'zilar. Arzon so'rayaptilar. Mana bozor ko'p. Nimani olish kerak o'zi videoga? Qaysini ko'proq chiqaray? Qo'zi, qo'y. Aytganlaringni chiqarishga harakat qilyapman. Mana bir qo'ra qo'zilar. Qo'zilar qanchadan ekan aka? 4,5 dan. Qo'chqor bular urg'ochimi? Hammasi qo'chqor ekan. Urg'ochisi ham bor 20. Urg'ochisi ham bor ekan 20. Nomer ayting aka. 90lik. 002 76 75. 76 75. Telefon qilaverasizlar. Urg'ochi, erkak hammasidan bor debdilar. Mana sifatli qo'ylar. Qochishga tayyor bo'lsa kerak, a? Qochib qochganlar ham bor ekan. Nechta bor aka? Ko'pmi soni? Mana shu da bitta endi. Sotiladigan. Nechi puldan deyapsiz? 7dan so'rayapti. 7 milliondan. Bozor qancha qilyapti? 5, 5,5. 5, 5,5 qilyapti ekan. Nomer aytasizmi? Sotilib ketadi. Yangi tuqqan ham bor ekan. Takachalarmi? Nechi puldan deyapsiz? 2 milliondan ekan. Bozor qancha qilyapti? 18, 1,5. Bu echkilar qanchadan ekan? Echkilar. Hammasi sarkam? Nechi puldan ekan? 2,5. Uloqlarichi? Egasi yo'q o'xshaydi. Gapirgisi kelmadi. Shunaqalar ham borda, akalar, nima deysizlar? Bunisini so'raymiz. Bu yerda echkimi, sarkami nima ekan? Sarka. Sarka. Nechi puldan deyapsizlar? O'ziga qarab-da, ko'plarini 2 million 600 dan. 2 million 600. Ha, mana kattalari 3 milliondan. 3 milliondan. Bormi yana aka? Nomer qo'yak. 77lik, 77lik, 110, 110, 77, 77, 76. 76. Telefon qilinglar akalar mana. Nomerini aytadiganlar bor. Mana boqma qo'chqorlar. Kim so'rayotgandi? Kommentariyada yo. Nechi puldan ekan bular? 5 milliondan 6,5 milliongacha. 5 milliondan 6,5 gacha. Qanchadan savdosi bo'lyapti? Hammasi har xil bo'ladi. Tanlab-tanlab olyapti odamlar. Tanlab-tanlab olaveradi. Nomer ayting. Ha. 99lik 414 414 914 914 914 50 75. 50 75. Telefon qilaverasizlar. Doim bo'ladi bularda. Yaxshilari, kattalari bor ekan. Shuncha xaridor. 6,5. Mana angorka deylarmidi bular? Echkilar? Echki, taka, saka. Echki, taka, saka. Bir qu, ayu, bir qurayu. Bu qanchadan ekan? Mana bular. Sarkalar 5 milliondan, bular 2,5dan. 5 million 2,5. Qanchadan savdosi bo'lyapti? Nomer bormi yana? Nomer qo'yamizmi YouTube'ga? Ayting. 94lik. 212 38 39. Nomer ham ketma-ket ekan. Lekin yomon semiz ekan. Sarkalar. Shu aka video bozorda oxiriga keldik. Mana boshidan oxirigacha olib keldik. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Videoni ko'rganlarga hammaga rahmat. Mana bir oxirgi narxlarni so'rab ketamiz. Qo'ylar qanchadan ekan aka? 4 million 200 dan kami bor. 4 million 200. Yosh kattami? 4 million 200. Bozor qancha qilyapti? 3 million 700 dan. 3 million 700 dan qilyapti ekan. Akalar mana Boladan ajragan qo'ylar. boladan ajragan sog'lig'i mana kavshab turibdi. Nomer aytasizmi, bormi? Bor. Ayting, 90lik. 8 75 73. 75 73. Akalar, aloqaga chiqinglar. Shunaqa qo'ylar soni ko'p debdilar. Hammaga rahmat. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozir qoramolga o'tamiz. Narxlar chiqaramiz.